Shayx Abdulqodir Jiloniy rahmatullohi alayh Rabboniylikni anglash va rahmoniy fayzni qozonish kitobidan birinchi majlis. Shayx Muhiddin Abu Muhammad Abdulqodir roziyallohu anhu 545-yili Shavvol oyining 3-kuni erta saharda dedilar: Taqdir ishi yuzaga chiqqan paytda Alloh azza va jallaga e'tiroz qilish kishining dinini o'ldiradi. Tavhid, ixlos va tavakkulni barbod etadi. Qalb va nafs bir-biri bilan bahs qiluvchi va muxolif bo'luvchidir. Kim qalbni isloh qilmoqni iroda etsa, uni yomonlikdan saqlashga tirishsin. Nafsning yomonligi boshqa yomonliklardan ashaddiyroq. Uning ustida jiddu jahd qilinsa, nafs xotirjam bo'lib, yaxshilik ichida qoladi. Natijada ibodatlarga rag'batli va gunohlarni tark qilishga moyil bo'ladi. Alloh taolo nafs haqida: Ey Allohning zikri bilan xotirjam, sokin nafs, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh taolo tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt, bas solih bandalarim qatoriga kir. Fajr surasi 27-29 oyatlar deydi. Ehtirosini jilovlagan qalbdan yomonliklar ketadi. Ibrohim alayhissalom huzurlariga farishtalar kelib, u kishiga yordam berishni taklif qilishganida, u zot: sizlardan biror ko'mak istamayman. Robbimning holimni bilib turishi yordam so'ramoqdan meni behojat qildi, dedilar. U zot Robbilariga to'liq tavakkul qilgach, olovga qarata: Ey olov, sen Ibrohim uchun salqin va omonlik joyi bo'l, deyildi. Alloh taoloning sabr qiluvchilarga dunyoda bo'ladigan yordami va oxiratdagi ne'mati hisobsizdir. Alloh taolo deydi: hech shak shubha yo'qki, sabr toqat qiluvchilarga ajr mukofotlari hisob kitobsiz to'la to'kis qilib berilur. Zumar surasi 10-oyat. Alloh uchun bir soat sabr qilsangiz, uning lutf va ne'matlariga yillar mobaynida guvoh bo'lasiz. Albatta Alloh sabr qiluvchilar bilan birgadir. Baqara surasi 153-oyat. Sabr toqat qilingiz, albatta Alloh sabr qiluvchilar bilan birgadir. Anfal surasi 46-oyat. Allohning nusrati va yordami ila sabr qilinglar. U uchun bedor bo'linglar, g'aflatda qolmanglar. Ogohlikni o'limdan keyinga tashlab qo'ymanglar. Chunki u vaqtdagi ogohlik sizga foyda bermaydi. U zotga yo'liqishdan oldin unga ahamiyat qaratinglar. Nadomat foyda bermaydigan vaqtdagi pushaymonlikdan oldin ogoh bo'linglar. Qalbingizni isloh qilinglar. Chunki qalb to'g'ri bo'lsa, qolgan barcha holatlar to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom: odam bolasida bir parcha go'sht bor. Agar u to'g'ri bo'lsa, jasadning qolgan a'zolari ham to'g'ri bo'ladi. Agar u buzilsa, butun jasad buziladi. Ogoh bo'ling, u qalbdir, deganlar. Imom Buxoriy rivoyati. Qalbning islohi taqvo, Allohga tavakkul, uni bir deb bilish, amallarda ixlos qilish bilan bo'ladi. Aks holda qalb buziladi. Qalb qafasdagi qush bo'lib, qutidagi dur yoki javondagi boylikka qiyoslanadi. Bas qushga qafasiga qarab, durga qutisiga qarab e'tibor qilinmaydi. Ey Allohim, a'zolarimizni ibodating, qalblarimizni ma'rifating bilan mashg'ul qil. Butun hayotimiz davomida kecha va kunduzlarimizni o'zingga ibodatda mashg'ul ayla. O'tmishdagi solih zotlarga bizlarni ergashtir. Ularni rizqlantirgan ne'matlaring bilan bizlarni ham rizqlantir. Ularga omonlik berganingdek, bizlarga ham omonlik, xotirjamlik ber. Ey jamoa, solih bandalar Alloh uchun qanday bo'lgan bo'lsalar, sizlar ham shunday bo'lingiz. Shunda Alloh ham sizlarga ularga muomala qilganidek muomala qiladi. Agar Alloh azza va jallaning sizlar tomonda bo'lishini xohlasangiz, toat va sabr bilan mashg'ul bo'linglar. Uning sizga va boshqalarga nisbatan qilgan ishlariga rozi bo'linglar. Bir jamoa dunyodan yuz o'girib, undagi nasibalarni faqat taqvo va parhez qo'li bilangina olishdi. So'ng oxiratni istab, uning uchun amal qilishdi. Nafslariga osiy bo'lib, Robbilariga itoat etishdi.
o'zlariga va boshqalarga ham nasihat qilishdi. Ey yigit, avvalo o'zingga, so'ng o'zgalarga nasihat qil. Insonlarni Alloh azza va jallaga uni tanigan kishilargina qaytaradi. U zotni tanimagan kishi qanday qilib insonlarga Allohni dalolat qilsin? Allohning tasarrufotida hech qanday shubha yo'qdir. Unigina yaxshi ko'r, uning uchun amal qil, undangina qo'rq. Bular shunchaki gap emas, balki yolg'iz qolganda qalb vositasi bo'ladi. Voy bo'lsin senga. Tiling taqvo qiladi, qalbing esa gunoh. Tiling shukr qiladi, qalbing esa yuz o'giradi. Alloh taolo aytadi: "Ey odam farzandi, mening yaxshiligim senga tushadi, sening yomonliging esa menga ko'tariladi." Al-Hindi Kanzul Ummol kitobi. Holingga voy bo'lsin. Sen Allohning bandasiman deb da'vo qilasan u undan boshqasiga itoat qilasan. Agar mohiyatan uning bandasi bo'lsang, uning yo'lida do'st va dushman tutar eding. Iymoni komil mo'min nafsiga, shaytoniga va xohish istaklariga bo'yin egmaydi. Dunyoga xor bo'lib egilmaydi va dunyoda oxirat talabida bo'ladi. Agar unga dunyoda biror narsa hosil bo'lsa, uni tark qilib darhol hojasi azza va jallaga bog'lanadi. Har doim ibodatlarini xolis qiladi. Xulqingdagi yomonliklarni tashlab, Alloh azza va jallani yagona bil. Zero u zot barcha mahluqotlarning yaratuvchisi va barcha narsa uning izmidadir. Ey Allohdan boshqasidan hojatlarni talab qiluvchi, sen bu holingda naqadar aqlsizsan. Alloh azza va jallaning xazinasida bo'lmagan biror narsa bormi? Alloh taolo deydi: Sizlarning rizq va ro'zingiz bo'lmish har bir narsaning xazinalari manbalari bizning dargohimizdadir. Hijr surasi 21-oyat. Ey yigit, taqdir mezoni ostida sabrni yostiq, rozilikni libos qilib, ibodat qilgan holingda xursandchilikni kut. Agar shunday qilsang, taqdiring izmida bo'lgan zot fazl va karami ila seni mukofotlaydi. Ey jamoa, taqdirga rozi bo'linglar va unga muvofiq bo'lishda Abdul Qodir mujtahidga yuzlaninglar. Qadarga rozi bo'lish Qodir zotning huzuriga olib boradi. Ey jamoa, Alloh azza va jallaning qudrati va fe'llariga taslim bo'laylik. Zohir va botinda uning taqdiriga rozi bo'lib, boshimizni egaylik. Ey yigit, shariat chegaralari ustida taqvo qil. Nafs, havo, shayton va yomonliklarga nisbatan xilof yo'l tut. Mo'min kishi bularga qarshi kurashuvchi bo'ladi. Albatta Robbilarining qudrati va fe'li ularni so'zlatadi. Bu dunyoda tillarini harakatlantirib qo'ygani kabi, ertaga qiyomat kunida a'zolarni ham gapirtiradi. Har bir gapiruvchini so'zlatgan Alloh azza va jalla a'zolarni ham gapirtiradi. Ularda nutq sabablarini paydo qiladi. Agar Parvardigor bandalar uchun biror ishni iroda qilsa, avvalo ularni bu ishga tayyorlaydi. Xalqlarning ustida hujjat sodir bo'lsin uchun xushxabar va ogohliklarni yetkazdi. Payg'ambar va elchilar yubordi. Ularni o'z huzuriga olgach, o'rniga ilmiga amal qiluvchi olimlarni qoyim qildi. Ular payg'ambarlarga merosxo'r o'laroq xalqni isloh qiladigan narsalarni so'zladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Ibn Moja rivoyati. Ey jamoa, Alloh azza va jallaning ne'matlariga shukr qilinglar. Ne'matlarni faqat undan deb bilinglar. Alloh taolo kalomida shunday marhamat qiladi. Sizlarga berilgan barcha noz-ne'matlar yolg'iz Allohdandir. Nahl surasi 53-oyat. Ey uning ne'matlarini qabul qilganlar, ey ularni boshqadan deb bilguvchilar, qani sizlarning shukringiz? Sizlar bu ne'matlarni gohida Allohdan boshqadan deb bilasizlar, gohida ular ahamiyatsiz sanaysiz va ulardan o'zingizdagi yo'q narsalarni kutasizlar. Gohida esa gunohlariga ko'mila turib yordam talab qilasizlar. Ey yigit, sen adashish va gunohlardan chiqaradigani taqvoga erishsang, Haq azza va jallaning nazarini eslatadigan muroqabaga, bog'lanishga erishasan.
Holi qolganingda bu narsalar bilan birga bo'lishga, so'ngra nafs, havo va shaytonga qarshi jang qilishga majbursan. Aksar insonlar adashish, zohidlar esa shahvatlar tufayli xarob bo'ladi. Abdollar, giltonlar xilvat hollardagi tushuncha va fikrlar tufayli halok bo'ldi. Siddiqlar esa qalblarning muhofazasi bilan mashg'ul. Ularga da'vat maqomida turib, xalqni Alloh azza va jallaning ma'rifatiga chaqiradilar. Ey qalblar, ey ruhlar, ey insonlar, ey jinlar, ey podshoh muridlari, butun mulk izmida bo'lgan zot huzuriga shoshiling. Unga dunyo va oxirat zuhdi, yuksak ibodat va ma'rifat, tavhid, taqvo va qalb ila shoshiling deya bong uradilar. Ey yigit, nafs va havoni tark qil. Jamoa oyoqlari ostida yer va tuproq bo'l. Alloh azza va jalla o'zining kalomida marhamat qiladi. Alloh o'likdan tirikni chiqarur, tirikdan o'likni chiqarur. Rum surasi 19-oyat. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni kufri sababli o'lik sanalgan ota-bobolarining orasidan chiqardi. Mo'min kishi tirik, kofir o'lik, muvahhid, ya'ni Allohni yagona deb biluvchi tirik, mushrik esa o'lik hisoblanadi. Shuning uchun ham Alloh azza va jalla o'zining ba'zi kalomida xalqim ichidan eng avvalo vafot topgan iblisdir degan. Ya'ni unga gunoh sodir qilib, ma'siyati sababli halok bo'ldi. Zamon oxirlab, nifoq va yolg'on bozori yuzaga keldi. Qalblarida nifoq bo'lgan munofiqlar, yolg'onchi dajjollar bilan birga o'tirmanglar. Holingga voy bo'lsin, munofiq, kazzob, gunohkor, mushrik nafsni qandoq qilib hamroh tutasan. Nafsingga qarshi bo'l, muvofiq bo'lma, uni jilovla, qo'yib yuborma, uni zanjirband et. Faqatgina chorasiz bo'lgan haqlarini ado qil. Butun kuch-quvvatingni sarfla. Nafsing xohishini o'chir. Hoyu havasning ustidan yuqori bo'l. Aks holda u sendan oliy bo'ladi. Tabiating bilan do'stlashma, chunki u aqlsiz yosh go'dakdir. Qanday qilib yosh go'dakdan ta'lim olib, undan nasihat qabul qilish mumkin? Shuni bilki, shayton sening va otang Odam alayhissalomning dushmanidir. Qanday qilib undan xotirjam bo'lasan va so'ziga kirasan? Vaholanki, u bilan inson zoti o'rtasida qadimdan adovat va dushmanlik bor. Ota-onang bo'lmish Odam ato va Havvo momolarning qotiliga ishonasanmi? Agar undan xotirjam bo'lsang, seni ham halok qiladi. Havoi nafsdan omonda bo'lishni istasang, taqvo va tavhidni o'zingga qurol, Allohga yaqinlikni, yolg'iz holatlarda qo'rquvni, rostgo'ylik va Allohdan madad so'ramoqni o'zingga askar qilib ol. Ushbu qurol va askarlar havoi nafsni mag'lub qiladigan, yanchib tashlaydigan qo'shindir. Mana shu tariqa havoingdan g'olib kela olmasang, qanday qilib Alloh sen bilan birga bo'lsin? Ey yigit, dunyo va oxirat orasini yaqin bil. Ikkisini bir o'rinda jamlagin. Qalbing dunyo va oxiratdan xoli bo'lib, hojang azza va jalla bilan bo'lsin. Undan o'zga narsani qalbingdan chiqarib tashla. Xalqqa bog'lanib, Xoliqni unutma. Bu sabablarni yo'qotib, shak shubhalardan ozod bo'l. Agar qodir bo'lsang, dunyoni nafsing uchun, oxiratni qalbing va hojang uchun sir tut. Ey yigit, havoi nafs, dunyo va oxirat bilan yashama. Haq azza va jalladan o'zgaga ergashma. Shunda hech qachon foniy bo'lmaydigan xazinaga erishasan va haq azza va jalladan undan so'ng adashish bo'lmaydigan hidoyat huzuringga keladi. Gunohlaringdan tavba qilib, ulardan Alloh taolo panohiga qoch. Tavba qilganingda botining va zohiring bilan tavba qil. Ma'siyat libosini xolis tavba libosi evaziga yech. Allohga bo'lgan hayo majoziy emas, balki haqiqiy hayodir. Bu shariat amallari bilan a'zolarni poklaganidan so'ng qalb ishlaridandir. Qalb sabab sahrolari va xalqlarga bog'lanishdan tashqariga chiqsa, Allohning ma'rifati va ilm dengiziga tushadi. Sababni tark qilish hamda sabablarni yaratuvchi zotni talab qilish bilan shu dengiz o'rtasiga yetib kelganida qalb u meni yaratgandir. Bas
o'zi meni hidoyat qilur deydi. Shuaro surasi 78-oyat. Bir sohildan boshqa sohilga, bir o'rindan boshqa o'ringa Alloh uni hidoyatlaydiki, hatto to'g'ri yo'l ustida to'xtaydi. Robbini zikr qilgani sayin yo'li yanada ravshan bo'lib, nuqsonlar ochiladi. Alloh azza va jalla talabida bo'lgan qalb barcha masofalarni kesib ortda qoldiradi. Agar yo'lda ba'zi halokatlar ko'rinsa, iymoni namoyon bo'lib uni ruhlantiradi. Bu iymon qalbdagi qo'rquv va vahima cho'g'ini o'chirib, xotirjamlik nurini paydo qiladi. Ey yigit, agar senga dard kelsa, uni sabr bilan qabul qil va davo kelguncha xotirjam bo'l. Shifo kelgach esa uni shukr ila qabul et. Agar shu holatni tutsang, naqd bo'lgan hayotni kechirasan. Do'zaxdan qo'rqish mo'minlarning jigarini kuydiradi, yuzlarini sarg'aytirib, qalblarini mahzun qiladi. Agar shu holatda mustahkam bo'lsa, Alloh ularning qalblariga o'zining rahmat va lutf suvini yog'diradi, ularga oxirat eshigini ochadi. Ular ozgina rohatlanib, xotirjam bo'lishgach, Alloh taolo ularga ulug'lik eshigini ochib qo'yadi. Natijada ularning qo'rquvlari avvalgidan ham ziyoda bo'ladi. Bu holatlar tamomiga yetgach, ular uchun jamol eshiklari ochiladi. Undan so'ng ular tinch, xotirjam bo'ladilar. Butun diqqatlarini Allohga qaratadilar va darajama-daraja ko'tarilib boraveradilar. Ey yigit, sening tashvishing yeyish, ichish, kiyinish, uylanish, mol to'plash bo'lmasin. Chunki bularning barchasi tabiat va nafs istaklaridir. Alloh azza va jallaning talabi bo'lgan qalb maqsadi va g'ami qayerda? Sening bu maqsadlaring sen uchun zarur bo'lgan maqsadlardan emas. Diqqat e'tiboring Robbing va uning huzuridagi ne'matlar xususida bo'lsin. Dunyoning badali oxirat, xalqning badali Xoliq azza va jalladir. Naqd narsalardan birortasini tark qilsang, kelajakda undan xayrliroq bo'lgan evaz keladi. Bugundan e'tiboran umringni qolganidan oxirat uchun tayyorlan. O'lim farishtasi kelishini esingdan chiqarma. Dunyo odamlar uchun bir oshxona kabi bo'lsa, oxirat ular uchun binodir. Ey yolg'onchi, sen Alloh azza va jallani ne'matlar bilan siylagani uchun yaxshi ko'rasan. Agar musibatlar kelsa, Alloh sening mahbubing bo'lmaydi. Undan qochasan. Albatta, bandalar sinovlar vaqtida ajraladi. Agar Alloh tarafidan keladigan musibatlar vaqtida sobit tursang, demak sen uni yaxshi ko'rasan. Bordi-yu o'zgarsang, yolg'oning oshkor, da'vating bekor bo'ladi. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga kelib, "Ey Rasululloh, men sizni yaxshi ko'raman" dedi. Shunda ul zot faqirlik uchun libos tayyorlagin dedilar. Haysami rivoyati. Boshqa bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib, "Men Alloh azza va jallani yaxshi ko'raman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sinovlar uchun libos olgin dedilar. Haysami rivoyati. Alloh va rasulining muhabbati faqirlik va sinovlarga yaqindir. Shuning uchun salafi solihlardan ba'zilari shunday deyishgan. Sinovlarning hammasi yaqinlikka da'vo qilmasligi uchundir. Aks holda har bir inson Allohning muhabbatini da'vo qilgan bo'lur. Bu muhabbatki da'vo qilayotganlarga tanbeh o'laroq, Parvardigoro, bizga bu dunyoda ham yaxshilik ato qilgin, oxiratda ham yaxshilik ato etgin va bizni do'zax azobidan asragin. Baqara surasi 201-oyat. 1-majlis tamomiga yetdi.